Ruslan aka, mana bu hashamatli uy go'zalligini qaragin. Bilasizmi, yoshligimdan oilam bilan mana shunaqa 2 qavatli xonadonda yashashni orzu qilganman va ko'rib turgan tomoshabinlarimizga shunaqa uyni Allohdan so'rab qolamiz. Ana endi video obzorimizni boshlaymiz. Qani ket. Obzordan oldin sizlardan like va kommentariyalar kutib qolamiz. Hattoki negativ bo'lsa ham, chunki biz uchun sizning fikringiz juda ham muhim. Ana endi obzorni boshlaymiz. TV zonadan mana bu keyin yo'lga o'tamiz. To'g'rida ko'rib turibsiz. Alohida ikkinchi qavatda podyezdga chiqadigan eshik, bu yer esa umumiy sanuzel, dush kabinka va hojatxona. Ana endi mana bu uzun chiroyli, estetichniy yo'lagimizdan biz to'g'ri o'ng qo'lga master roomga kiramiz. Qani ranglar tanloviga hamma narsa aql bilan qilingan va o'zini alohida albatta hojatxonasi ham bor, dush kabinkasi bilan birgalikda. Bu yerdan esa to'g'ridan to'g'ri yosh bolalar uchun tayyorlangan yotoqxonani ham ko'rsatib o'tamiz. Qarang, qanaqa kartinkalar chiroyli tanlab qo'yishgan. Ana endi do'stlar, biz sizni birinchi qavatga taklif qilamiz. Qani ketdik. Juda ham qiziq narsalar sizni kutmoqda. Ikkinchi qavatdan birinchi qavatga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, chap tomonda kiraverish qismi podyezdning asosiy kirish. Bu yoqda esa sanuzel birlashtirilgan, buni ko'rdingiz. Bu esa ayollar uchun tayyorlangan maxsus joyimiz. Ranglari uyg'unligini qarang, shaxsan menga bu yerda hamma narsa yoqdi, ayniqsa ranglar tanlovi. Agar kimga yoqmagan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni yozib keting, ayniqsa opa-singillarimiz. Biz esa davom etamiz. Qani ketdik. Ruslan aka, detallari qara, ajoyibligini, hamma narsa chiroyli tanlangan. Ko'rib turganingizdek, yo'ligimiz, bu esa master room, tepa bilan analogichniy. Bu yerda ham o'zini alohida hojatxonasi bor. Birlashtirilgan albatta, ko'rishingiz mumkin. Mana qisqa ko'rsatib beramiz. Ranglariga gap yo'q. Ana endi sizni mehmonlar uchun maxsus tayyorlangan xonaga taklif qilamiz. Qani nima deysiz? Albatta fikringizni qoldiring. Do'stlar, bunaqa xonadonga egalik qilsangiz, bunaqa joyga mehmonlar qo'rqmay, faxri bilan chaqirsangiz bo'ladi. Ana endi asosiy ma'lumotga o'tamiz. Uyimiz 2 qavatdan iborat, 9-10 qavat duplex, 162 kvadrat metr JK poytaxti Gavhari, shundoq Basri Babani yonida. Do'stlar, narxiga keladigan bo'lsak, 245 ming dollar so'ralyapti. Nima deb o'ylaysiz? Narxiga arzirmikan? Kommentariyada yozishni unutmang, o'z fikringizni. Va bunaqa xonadonni kim qidirayotgan bo'lsa, ularga ham bu videoni yuborib qo'ying va bu obzorlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga albatta obuna bo'ling va like bosing. Pastdagi qo'ng'iroq raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bizga aloqaga chiqing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga shunday xonadonni Allohdan tilab qolaman. Salomat bo'ling.